bemorga antibiotik qaysi turini tanlashni, qachon tanlashni, qancha vaqtda tanlashni o'zi buyuradi. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun men vrach pediatr Bekmurodova E'zoz Aslidinova sizlar bilan har doim gaplashadigan mavzuga teskari, ya'ni antibiotiklarning foydasi qachon qo'llanilishi haqida gaplashamiz. Shu paytgacha antibiotiklar zarar degan videolarni juda ham ko'p oldik. Lekin aslida antibiotik qo'llanilishi kerak bo'lgan paytlar ham bo'ladi va bunaqa holatlar juda ham ko'p. Bu uchun pediatr vrachlar, xohlagan turdagi vrachlar o'zini tamoyillariga qarab, analiz javoblari va klinik holatiga qarab bemorga antibiotik qaysi turini tanlashni, qachon tanlashni, qancha vaqtda tanlashni o'zi buyuradi. Analizlardan keladigan bo'lsak, umumiy qon analizida leykositlar miqdori normadan baland bo'ladigan bo'lsa, so'yi baland bo'ladigan bo'lsa, hemoprobani S-reaksiya biolgi normadan baland bo'ladigan bo'lsa, prokalsitanin bolada baland bo'ladigan bo'lsa, bunday holatlarda bolaga antibiotik berish kerak. Agarda rengen snimkasida o'pkada pnevmoniya, bronxit virusli bakterialniy bo'ladi. Pnevmoniya chiqarib beradigan bo'lsa, bolada isitma haddan yuqori bo'ladigan bo'lsa, 39 darajadan tushmayotgan bo'lsa, bunday holatlarda antibiotik qo'llanilishi kerak va bunday holatda hech qanaqa bolaga vitamin, proteviruslar, kaplinsalar yordam bermaydi. Bakterialniy proses bormi bolada? Unga antibiotik bermasangiz, hech qanaqa bolaning tuzalishi ham kechikadi, orqada qoladi. Infeksiyani organizmda kurashuvchanlik ortib ketadi va qo'llangan antibiotiklarning ta'siri sekin ta'sir qilishi mumkin. Xo'p, antibiotik bilan birgalikda qo'llanilishi kerak bo'lgan preparatlar bu mikroflorasini yaxshilab turishimiz kerak. Chunki xohlagan turdagi antibiotik suspenziya bo'ladimi, tabletka bo'ladimi, inyeksiya bo'ladimi, kaplinsa bo'ladimi, hammasi mikroflorani buzadi va bu mikroflorani buzilishini oldini olish maqsadida probiotiklar buyuriladi. Probiotiklar bilan birgalikda bolaga yana protivgripkoviy preparatlarni ham berish shart kerak. Buni hammasini vrach, pediatr o'zi bolani holati, analizlariga qarab buyuradi. Sizlarga ham shunaqa qiziqarli vaziyatlar, muhokamalar yoqqan bo'lsa, sahifamga obuna bo'ling. Buni sizlarga bo'lishib boraman.